hurmatli obunachilar xudo xohlasa assalomu alaykum ancha tovarlar sizlarga super chegirma narxlarda va har biri ideal holatda bo'ladi birinchi bo'lib hozirgi paytda topilishi qiyin bo'lgan model siomi o'n ikki t modeli sakkizga bir yuz yigirma sakkiztalik va osmon rang ajoyib rangda ishlangan fulbox bir yuz yigirma vatli adaptor питания ham bo'ladi komplektida mana bu bilan telefon o'n yetti minutda telefon yuz foiz zaryadlana oladi narxiga keladigan bo'lsak uch yuz o'ttiz to'qqiz dollarni tashkil qiladi pubghlar uchun to'qson fps qo'llab quvvatlaydigan premium klass smartfon a plyus holatda keyingi modelimiz esa 800 yuz ming so'mlik chexolni bonus qilib beramiz pitaka aramid tolasidan tikilgan va zamonamizni eng kuchli modeli iphone 14 15 pro endi bu rang juda ham y mana o man, o'zimni telefonimda bor 15 besh pro maxda endi bu chexol bilan telefon o'zini jozibasini saqlab qoladi va mana telefonni rangi hozirgi paytdagi trenddagi rang hisoblanadi 15 besh proda 1160 dollarga bir ming uch yuz yigirma dollar telefon chegirmada va bunaqa chexoli bilan bonus qilib beriladi iphone o'n uch pro maxda bir yuz yigirma sakkiz sakson olti foiz batareykalisini mana karobka hujjatlari bilan yetti yuz o'ttiz besh dollar qilib beraman holati yangidek holatda serra blu rang yoqimli bo'lgan rang hisoblanadi toladek yengil judayam yani тонкий va модный dizaynga ega bo'lgan bitta qo'lda juda zo'r o'nashuvchi Xiaomi 11 Lite 5 g ne bu degani yangi model besjini qo'llab quvvatlaydi xona sakkizga bir yuz yigirma versiyasi telefon holati absolutni yangi holatda 8 bir 128 yigirma sakkiztalik narxi esa chegirma qilgan holatda xo'p sizlarga 185 dollar qilib beramiz o'zi 210 dollar chiqar edi oppo a 57 s modelimiz bilasizlar a 57 s dizayn jihatidan ancha muncha telefonni choyini ichiradi qaranglar holat a'lo darajada va yoqimli blu rangda smartfonimizni narxini chegirma qilgan holatda sizlarga like, telegram kanalga joylayman bu hozirgina keldi super chegirmada bo'ladi telegram kanalimiz opisaniyada bor xudo xohlasa hop keyingi modellarimiz esa dunyoning eng yengil eng kichik g smartfoni iphone o ikki mini smartfonlarimiz bu o'p 128-83 foiz batareya 290 dollar evaziga 320 yuz dollarlik telefon 290 dollarga obunachilar iPhone 7 ni saqlangani keldi ideal holatda 32-74 yetmish to'rt foiz batareyka holati a'lo darajada 89 to'qqiz dollarni tashkil qiladi narxi a 90 modellarimiz oq qora va barcha ranglarni a kategoriyasini atigi bir yuz dollar evaziga Alt 6+6 ram, Snapdragon 855 protsessor, steklanni dizaynga ega bo'lgan premium klass smartfon iphone sakkiz plyusimiz ideal holatdi 64 to'rttalik narx chegirma qilgan holatda 200 yuzi hop sizlarga 200 yuz dollar qilib beraman shuni xudo xohlasa ikki yuz o'n besh sotyapti o'zi keyin kelgan. yangi holatda ustiga so. bronni so, plonka matvisan -so. bosilgan, e holati yaltillayapti 319 yuz dollarni tashkil qiladi telefonimiz va flagman bizga yoqimli bo'lgan eng ideal holatdagi smartfonlar <so, uppert> sizlarga muntazir birinchi bo'lib kompaktni, elegantni, bir qo'lda erkin o'rnashuvchi va Snapdragon 8 gen 1 protsessoriga ega bo'lgan ajoyib серьезный ranglarda ishlangan samsung s 22 modellarimiz bu modellar puliga стоящий qo'lda shunaqa zo'r o'rnashib qo'yadi o'zimiz operatorskiy nomerlarimizni shunda ishlatyapmiz o'zim operатоrский nomerda o'tirgan vaqtimda s 22 ishlataman haqiqatda borku mashina telefon mazza qiladi odam ishlatgan odam yoshi katta insonlarga sovg'a qilgani yoki o'ziniz uchun tinimsiz telefonda gaplashadigan insonlar uchun zapisь звонков programmalari bugungi вызовlar bir yildan keyin ham turishi xullas siz uchun inson uchun qulay qilib ishlangan bu smartfonni super chegirma narxda uch yuz to'qson to'qqiz dollar evaziga xohlagan rangingizni hoziroq buyurtma qilinglar dоstavka o'zbekiston bo'ylab bepul endi a o'ttiz ikki besh di narxida man sizlarga samsung note notigimani taklif etaman mana bronza rang bu rang faqatgina notegimaga xos bo'lgan ajoyib uslubni xohlovchilar uchun ajoyib золотистый rang hisoblanadi va espen peros bilan jihozlangan klassik uslubdagi qora ranglari blu rangi qizil rangi barcha rangi sizlar uchun nalichada bor bizga qo'ng'iroq qilinglar operatorlarimiz har doim sizlarni xizmatlaringda narxi esa ikki yuz ellik dollarni tashkil qiladi dunyodagi bardoshli buklanuvchi smartfon hisoblangan samsung ze filip uch modellarimizdan ikki dona kirib keldi va bu safargi videoda chegirma qilib bermoqchiman atigi uch yuz dollar evaziga a plyus kategoriyada yumshoq binafsha rangda va zumrad yashil rangdagi ze filip uch smartfonlarni sizlarga taqdim etaman bu smartfon smartfondan zerikkan insonlar uchun ayni muddao bo'ladi bitta yopilishi bilan eлегантный telefonga aylanyaptida cho'ntagingizda borligini his qilmaysizlar mana o'tirgan paytlaringizda cho'ntaklaringiz do'ppai chiqib qolmaydi xullas telefon мощный smartfon 8256 ikki keyingi modelimiz esa sizlarni dizayni bilan hayratga solgan hozirgacha talab ko'p lekin bu telefon kam bo'lgan smartfon S21 ultra smartfonlari hisoblanib ikki xil rangda chiqqan серьезный ranglarda titanoviy kumush rangda space black ranglari mavjud kkelasi matva ishlangan o'n ikki ikki yuz elli oltilik bir yuz sakkiz optik zoom, xullas mukammal sigment mana bu smartfonlar sizlarga atigi uch yuz to'qson to'qqiz dollarga a plyusini beraman lekin b b plyus a minus holatdagilari esa uch yuz ellik uch yuz oltmishdan chiqadi bularni holati yangi detina bo'ladi maslahatim o'n to'qqiz yillik tajribadan kelib chiqqan holatda sizlar yangi yangida telefon olinglar har doim aytaman mazza qilasizlar kuni kecha o'zim ham aytib o'tdim macbook olganim magazinga kirsam to'qqiz yuz dollar deyishdi yangisini misol tiniq bir ming bir yuz dollarga oldim misl uchun ikki yuz dollar qimmatga yangi oldim lekin mazza qilib ishlatyapman man o'ylovdimki shunaqangi ideal holatli makbuk bo'lsa degavdim рабочий snim olaman degandim lekin hecha uringan joyini ko'rib olgim kelmadi sizlar ham shunaqa yangi telefon olsalarin xuddiki yangi telefon olgandek bo'lasizlar keyingi modelimiz esa not seriyani eng so'nggi va eng kuchli avlodi hisoblangan not yigirma ultrani bronza rangi va bu oq ok rang uchun bitta mijozimiz bir ming bir yuz kilometrdan xorazmdan kelganlar do'kanimizga olgani haqiqatda bunaqa ideal telefonlarni house mobiledan olgani kelishlaringa arziydi yokida dostavka de qildirishlaringga arziydi smartfonlarimiz uch yuz sakson dollardan o'zbekiston bo'ylab bepul yetkazib beriladi pub ham to'qson ochadi snap ragan sakkiz yuz oltmish besh plyus prosessorli to'rt yarim ming amperlik batareya mukammal segmentdagi note serani eng so'nggi avlodi hisoblanadi keyingi modelimiz esa hozirgi paytda bozordagi aktual modellardan hisoblanayotgan ya'niki samsung asasonnii haqida gap ketyapti mana ko'rib turganlaringdek bir yuz igrmagersli bir yuz yigirma gersli amaliyet qayrilgan displey bilan sizni lol qoldiradi a seriyada tekiz ekran bo'ladi bunda esa qayrilgan displey olti Altı plyus olti ram bir yuz yigirma sakkiz gegabaytli xotira orqasi matviy qo'lni izini bilintirmaydi qo'lda shunaqa zo'r erkin o'ynashadiki olgan odam mazza qiladi xullas ancha muncha qimmat telefondan zo'r ikkinchi telefonga olmoqchi bo'lsada aynan zo'r bo'ladi va e, blu ko'kimtir violet rangini e'tibor qaratinglar juda yoqimli rangda ishlangan hammasi mana yaltillayapti telefonlarimiz bunaqa ideal smartfonlar bunaqa количество albatta o'zbekiston topish qiyin masala bizda har bir smartfon asosan yuztassannikidan shu o'nta tə, sakkiztasi tanlab olinadi va bu sizlar uchun bo'ladi inshaalloh bu smartfonlarni bir yuz to'qson dollardan sizlarga taklif etaman olti plyus olti ram bir xotiraga ega keyingi modellarimiz esa o'sha afsonaviy legendarni smartfonlar hisoblangan o'z vaqtida nomer bo'lgan hozir ham shu telefonlar sotilishiga sababchi bo'layotgan telefonlar desak mubolag'a bo'lmaydi s 15 beshni shuncha assortimenti hozirgi paytda s 15 besh bitta topish ham qiyin bizda esa besh yuz o'n ikki deysizlarmi de ikki yuz ellik olti deysizlarmi nechta desalar hammasi a plyus kategoriyada ya'niki yangidek qilt yangidek holatda qora rangda xohlasalaring gold rangda mana bu qaymoq rang deyishadi mijozlarimiz ideal holatda va mana bu telefonni ko'ringlar salafani olinmagan ekan qaranglar sizlar telefonni olasizlar bir kunda shilib yuborasizlar shaxsan o'zim ham bu shilinmagan salafanniham mana qilt rang aura bulu rangi orqasi mativi ishlangan qo'lni izini bilintirmaydi kuni kecha mijozlarimiz unboxing qilayotgan videolarni tashlab ham qo'yishibdi xudo xolasa sizlar ham bularni dastavka qilganimizda bizga video qilib jo'natinglar ga joylab qo'yamiz esdalik bo'lib qoladi videolaringiz va bu smartfonlarni chegirma qilgan narxda sizlar uchun 215 dollardan besh yuz o'n esa ikki dollardan qilib beramiz Xo'p, keyingi modellarimiz esa samsung s o'nlar haqida bo'ladi bu katta ham emas kichik ham emas qo'lda erkin o'ynashuvchi o'sha paytida nomer bo'lgan ming dollardan qimmat bo'lgan telefon hozirgi vaqtda bir yuz sakson to'rt dollar evaziga yangidek a saqlangan qaranglar karobkadan ochilgandek holatda turibdi keyingi modelimiz esa samsung s o'n plus modellarimizni ikki yuz besh dollardan qilib beramiz a'lo holatda oq ok va qora ranglari va boshqa женский ranglari ham bor va man sizlarga ikki yuz e besh dollarga besh yuz o'n ikkalisni tavsiya qilaman shu videoni ko'rib zakaz berayotganlarga shu bir donani ikki yuz e besh dolarga besh yuz o'n ikkalisini qilib beraman rang воще ajoyib rangda keyingi modelimiz esa samsung S21 modelimiz. Karlayge, dha, zegi, modelimiz zegi, s yigirma bir modelimiz ajoyib uslubni xohlayotganlarga ideal holatda qilt yangi holatda ikki yuz yetmish besh dollar evaziga s yigirma bir modellarimiz sizlarga muntazir arzon pulga not sakkiz tavsiya qilmoqchiman bir yuz qirq to'qqiz dollar evaziga bir ming ikki yuz dollar telefonni olasizlar spen perosi bor amaliy displey katta hajmli xotira kuchli oоперативный pamять xullas mukammal segmentdagi flagman kategoriyadagi bu modelni atiga 149 dollar evaziga olasizlar keyingi modellarimiz esa samsung s 21 Plus haqida bo'ladi kech bo'lishiga qaramasdan şey bu telefonlar savdosi zo'r bo'lyapti hozir ham sotildi va titanoviy kumush rangi ham qaranglar ajoyib uslubni xohlayotganlarga titan kumush rangi faqatgina s 21 ultra va s 21 Plus modellarida mavjud bo'ladi bu smartfonlar narxini uch yuz yigirma dollardan chegirma qilgan holatda uch yuz dollardan qilib beraman hurmatli obunachilar keyingi modellarimiz esa ko'rinish jihatdan eng so'nggi modeldagi esseralar bilan raqobatlasha oladigan модный dizaynga ega bo'lgan kuchli оперативный память katta hajmli xotira quvvatli batareya va ishlash плавный bo'lgan yoshi katta insonlarga sovg'a uchun olmoqchi bo'lganlarga eng zo'r tanlov hisoblangan klassik uslubdagi qora rangda va ajoyib ayollar uchun qizil rangda repprodukt deyiladi de. для настроения deyiladi de. nастроеeniani ochadigan rang va yonidagi plyonkalarni ko'rsatsa video tushsa agar mana shilinmagan yangi holatda va to'lin oydey oq ok rangda ajoyib uslubni xohlayotganlarga har bir rangidan bor o'z uslubingizga mos rangni tanlab o'z uslubingizga urg'u berishingiz mumkin bir yuz o'ttiz yetti dollar evaziga bu smartfonlarni a plyus kategoriyasini dastavka qilib beramiz sizlar uchun endilikda dizayn jihatidan haqiqatda takrorlanmas uslub ya'niki hozirgi paytda yangisi ham sotuvda bor bizda bu smartfonlar ikki yuz o'ttiz besh dollardan yangidek holatda barcha ranglarni sizlarga taqdim etaman inshaalloh bu telefonlar sizlarga uh, bersak xudo xohlasa uzoq yillik tanlov qilgan bo'lasizlar va mazza qilib ishlatishlaringni kafolat beramiz sami главный zo'r telefon olib baraka topib ishayatgan odam yutadi albatta s o'n y modelimiz bu modellari bizda shunaqa yangilari bo'ladi mana qo'limda yonib ketay deyapti yaltillashini qaranglar bu saqlangan smartfonlar bir yuz ellik besh dollar evaziga yoshi katta insonlar kerak bo'lsa ikkita uchtalab olishadi chunki bu telefondan keyin topa olmasak qiynalamiz deb haqiqatdan mazza narsa ikkinchi telefonga ol ham juda zo'r iphone olgan ke e keyin odamlar ham shu telefonni ishlataman kerak bo'lsa iphone ishlatmay qo'yaveraman deganlar chiqqan bu telefon yangisini ming dollarga bo'lsa olaman degan odamlar chiqqan haqiqatda shunaqangi odamni o'ziga jalb qiladigan smartfon hisoblanadi keyin bizda iphone x eslar ideal holatda 64 har xil batareykalilar bo'ladi narxi 220 dollardan 245 dollargacha chiqadi iphone 13 da sizlarga chegirma qilib bermoqchiman iphone 12 ikki pro narxida почти Narxi chegirma qilgan holatda 535 dollarda juda ham chiroyli bo'lgan yoqimli rangda ishlangan qaranglar iphone 13. kamera modullari nosimmetrik qo'yilgani hisobiga telefon qo'lingizda богатый turadi xuddiki o'n besh plyus kabi turadi 15 kabi turadi iphone o'n ikki proda koreyadan kelgan yangidek holatdagisi bor narxi to'rt yuz sakson besh dollar turadi keyingi modelimiz esa iphone 11, 91 to'qson bir foiz batareya oltmish to'rt gegabayt xotiraga ega mana buni narxi uch yuz o'n besh dollar bir yuz oltmish to'rttalik keyin ho'jaa telefonlarni berin ma hozir sizlarga yangi telefonlar chegirma qilib bermoqchiman aynan rezmi o'n ikkilar bilyapsizlar kanalga qo'yyapmiz mana mana shu hop 3, 4, 5. mana mana shularni super chegirmada qilib beramiz Redmi o'n ikkilar qanchadan qilib beramiz endi aka bo'ladi 175 dollar evaziga 8256 lisi, 210 ellik dollarlik telefonlar 175 dollardan hurmatli obunachilar ovoradaxonxonasi sakkiz 8256 yuz yangi Redmi 12. Redmi redmini en eng последний modeli albatta bizni videolarimizni kuzatib borishda davom etinglar sizlarga qanaqa smartfonlar kerak bo'lsa yangimi rabochimi, iphoneni hammasi bizda albatta bo'ladi bizda o'n to'qqiz yillik tajriba bor va bizda filiallarimiz ko'pligi munosabati bilan kun davomida o'ndan ortiq chegirmalarni telegram kanallariga joylab boryapmiz albatta telegram kanallar orqali o'zigizga mos kelgan smartfonni buyurtma qilsalargiz xursand bo'lamiz e'tiborlaringiz uchun rahmat salomat bo'linglar